Bu yerda faqat xotin-qizlar o'qiydi. Koreyaga kelganimda koreys tilini bilmasdim. Ozgina turmush o'rtog'im ustoz sifatida qabul qilishim boshida qiyin kechgan. Bakalavr uchun Koreyaga kelishni xohlaydigan qizlar Koreyaga kelishni maslahat bermagan bo'lardi. Hattoki koreyslarni o'zi ham yashashi qiyin ba'zida. Davlat bog'chalari koreys fuqarolari uchun tekin. Turmush o'rtog'im men bilan bora olmaganlar va ikkalamiz shunaqa vaziyatda ajralib qolishimizga to'g'ri kelgan. Jizzaxlik Shahodat Murodova hozirda Janubiy Koreyada. 2 yoshligida otasi vafot etgach, singlisi bilan Shahodatni bobo buvisi katta qilishdi. Shahodat 2019-yilda o'qishini bakalavr bosqichini tugatib, Xitoyga grant yutadi. Ammo u oila qurish taklifi sabab Xitoyda o'qish imkonidan voz kechgan. Hammasiga qiyinchiliklar bilan erishgan bo'lsa-da, oilani tanlagan qahramonimiz bugun Koreyada qanday hayot kechiryapti? Tanlovidan afsuslanmadimi? Hammasi haqida u kun uzga so'zlab berdi. Taqdir bizga oldimizda nimalarni tayyorlab qo'yganini hech qachon bilmas ekanmiz. Men ham hech qachon Koreyaga kelib o'qiyman, shu yerda oilam bilan yashayman deb o'ylamaganman. Faqat maqsadlarim Xitoyda o'qishimni davom ettirish, magistraturani ham Xitoyda bitirish va O'zbekistonga qaytib kelib ishlash maqsadim bo'lgan. Agar Koreyada bo'lmaganimda Xitoyda o'qiyotgan bo'lardim balki. Bakalavr yo'nalishim Xitoy ingliz tili filologiyasi. Xitoy tilini o'rganish juda ham qiyin deyishadi-da. Sizda bu jarayon qanday kechgan? Umuman shu paytgacha nechta tilni bilasiz? Boshida Xitoy tilini o'rganishni boshlaganimda juda ham qiyin tuyulgan, hattoki yig'lagan vaziyatlarim bo'lgan. Nima uchun bu tilni tanladim? Nima uchun osonroq tilni tanlamadim? O'zimni qiynayapman degan xayollar ham bo'lgan. Chunki Xitoy tili boshlashda albatta iyrogliflar, juda ham ko'p so'zlarni yodlash kerak bo'ladi. Xitoy tili bu deyarli xotiraga asoslangan til. Xotirangiz ham yaxshi bo'lishi kerak. Shu vaziyatda qiyinchilik bo'lgan, lekin Xitoy tilini ichiga kirib borgani sayin u qanchalik o'rganish uchun oson tillardan biri ekanligiga ham amin bo'lib boraverasiz. Har holda hozir koreys tilini ham o'rganaman. Koreys tilidan ko'ra menga Xitoy tilini o'rganish osonroq kechgan. Demak, hozir nechta tilni bilasiz shunda? Koreys va Xitoy tillarinimi? Koreys, Xitoy, ingliz, rus tillari. 4 tilni bilar ekansiz, o'zbek tilidan tashqari. Til o'rganish bo'yicha shu o'rinda o'zingizni tajribalaringizni ham gapirib keting. Qanday usullardan foydalanasiz? Biror tilni o'rganishdan oldin albatta eng birinchi o'rinda o'z ona tilisini yaxshi bilish kerak deb o'ylayman. O'zini ona tilisida sifat nima, ravish nima, fe'l nima bilmasdan turib boshqa tilda uni o'rganish qiyin va albatta xotira yaxshi bo'lishi kerak. Xotirani mustahkamlashga qaratilgan mashqlarni ko'proq bajarib, xotirani yaxshilab, keyin til o'rgangan ma'qul deb hisoblayman. Va yana bitta maslahatim, qaysi tilni o'rganmoqchi bo'lsa, shu tilni madaniyatiga bo'lgan qiziqish ham tilni yaxshiroq o'rganib ketishda katta rol o'ynaydi. Aynan qanday usullardan o'zingiz foydalangansiz? Qo'lda so'zlarni yozib yodlashga ko'proq e'tibor qaratganman, chunki ustozlarimiz aytishardi, qo'lni ham o'zini xotirasi bo'ladi. Qo'lda yozib yodlaganing doim yodingda qoladi, vizual xotiradan ko'ra deb o'qitirishardi. Kinolar ko'rib, qo'shiqlar eshitib, bu ham albatta yaxshi usul. Lekin qo'lda yozib so'zlarni yodlash usuli foydaliroq. Koreyaga borganingizda eng birinchi qaysi jarayonga moslashishingiz qiyin bo'lgan? Nimada ko'proq qiynalgansiz? Koreyaga kelganimda koreys tilini bilmasdim. Hamma narsada turmush o'rtog'imning yordamlariga tayanib qolgandim. Va keyin menda qiyinchilik bo'lgan, misol uchun shifokorga ko'rinishda yoki do'konga kirib narsa sotib olishda ham juda ham uyalardim. Til bilmasligim uchun qanday so'rayman, qanday narxini so'rab sotib olishim mumkin deb juda ham qiynalardim shu narsalarda. Va turmush o'rtog'im ko'p ishda bo'lganliklari bois o'zim uyda bo'lganman va o'qimaganman. U kelgan vaqtim ishlamaganman ham, faqat uyda bo'lib qolganman va mana shu uyda chet elda yaqinlarsiz yolg'izlik ozroq qiynagan va shu til bilmaslik qiynagan. Qiynalganimni ko'rib turmush o'rtog'im menga o'zlari uyda til o'rganishni boshlaganlar, chunki ko'p men yoningda bo'la olmayman, ishda bo'lib qolaman. Sen nima vaziyat yuzaga kelsa, seni o'zing hal qilishing kerak deb uyda intensiv ravishda repetitor bo'lib o'zlari dars o'tganlar.
ozgina turmush o'rtog'im ustoz sifatida qabul qilishim boshida qiyin kechgan. Keyin koreys tili topik imtihoni bor, shu topikga ham o'zlari tayyorlab, uyda qattiq qo'llik bilan urushib dars berganlar va shu natijasida keyin o'qishga topshirganimda ham koreys tili juda ham katta yordam bergan. Hozir o'qishda grant asosida o'qiyman. Shu grantni yutib olishimda ham intervyularni koreys tilida topshirganim asosiy rol o'ynagan. Koreyada talabasiz. Umuman Janubiy Koreyada chet ellik talabalar uchun qanday imkoniyatlar, grant dasturlari bor, qanday sharoitlar yaratilgan? Koreyada umuman chet ellik talabalar uchun, umuman talabalar uchun sharoitlar, imkoniyatlar juda ham keng. Ayniqsa Koreyada menga yoqqan taraflaridan biri juda ham tekin dasturlar, tekin shaharlar bo'ylab turlar juda ham ko'p tashkil qilinadi. Shunchaki ariza berib qatnashishingiz mumkin va bu o'zingiz uchun ham juda katta tajriba, networking, juda ham ko'p yaqin tanishlar orttirish imkoniyatini berishi mumkin. Kontrakt asosida o'qiydigan talabalar ham o'qishdan bo'sh vaqtlarida ishlab, shu kontrakt pullarini topib, ham o'zlarini kunlik xarajatlari uchun ham pul topib ishlashlari mumkin. Immigratsiya qonunlarini buzmasdan qonuniy ishlab, ham o'qishini eplab kelayotgan yoshlarimiz Koreyada juda ko'p. Lekin Koreyada albatta narxlar juda qimmat va grant asosida o'qish yaxshiroq. Grantda siz o'zim hozir Global Korea Scholarship deydi, GKS grant asosida o'qiyman. Bu grantni afzallik taraflari sizni barcha xarajatlaringizni Davlat ta'lim vazirligi qoplab beradi. Agar O'zbekistondan shu grant asosida o'qishga keladigan talaba bo'lsa, O'zbekistondan kelish va keyinchalik bitirib O'zbekistonga qaytish biletlarigacha davlat hammasini to'lab beradi. Undan tashqari o'qish davomida 1 yillik til kursi, 1 yil koreys tilini tekinga o'rganish imkoniyati va sug'urta pullari, sug'urta xarajatlari hammasini qoplab beradi. Deyarli tekinga o'qiysiz. Bu grant davomida ishlash mumkin emas. Shu qonunlariga muvofiq ishlash mumkin emas, lekin yana shu immigratsiyadan ruxsat olib ishlaydigan talabalar ham bor. Chunki grant beradigan stipendiyaga bemalol yashab o'qisa bo'ladi. Har oy stipendiya ajratadi shu GKS talabalariga. Undan tashqari magistraturada, shu magistraturani bitirib diplom ishi yozganda ham shu diplom ishi xarajatlariga ham pul xarajatlarini to'lab beradi. Qanchalik oson yoki qiyin? Qiyinligi qaysi tomonlama grantga kirish? Men bu grantga topshirib o'qish xayolimda ham bo'lmagan. Bu grantga topshirib o'qishimni turmush o'rtog'im taklif qilganlar. Turmush qurganimizdan so'ng farzandli bo'lmaganmiz 1.5-2 yil davomida va shu muddat ichida ko'p menda stress qilish holatlari bo'lgan va shu uchun ham turmush o'rtog'im kel unda o'qishga kir va ozgina band bo'l, shunda balki o'zingga kelarsan degan maqsadda grantga topshirib ko'rishni maslahat berganlar. Va albatta bu grantni yutish oson emas, raqobat kuchli bo'ladi. Chunki nomzodlar tanlangandan keyin ham oxirida o'zbekistonlik nomzodlar orasidan ham yana tanlab olinishi kerak. Bu albatta qiyin kechadigan jarayon. Topshiradigan vaqtim koreys tilini boshlang'ich darajada bilardim. Topik 2 sertifikatim, Xitoy tilidan sertifikatim va IELTS'im bor edi. Shu 3 ta til sertifikati va qo'shimcha har xil tadbirlardagi ishtiroklarim ham yutishimda rol o'ynagan va maqola chiqarish, maqolasi bo'lsa ham bu juda katta plus beradi grantga topshirganda va bu birinchi bosqichi hujjatlar bosqichidan o'tganman va ikkinchi bosqichi intervyu bosqichi. Nima uchun bizni universitetni tanlading? Bizdan nima kutyapsan va kelajakda maqsadlaring nima degan mazmunda savol berishadi. Savollarga koreys tilida javob bera olganman va shu tufayli ham menimcha grant yutish imkoniyati nasib qildi. Agar savollarni ingliz tilida javob bersa ham minus emas, lekin ko'proq professorlar koreys bo'lgani uchun koreys tilida javob berish maqsadga muvofiq. Ularni nimaga ishontira olishingiz kerak? Rejalaringizni ko'rsatib berishingiz kerak. Men shu o'qish yili davomida shu narsalarni qilaman, shu narsalarni amalga oshiraman yoki o'qishni bitirganimdan keyin rejalaringizni ham aytib ketishingiz kerak. Shu grantdan nimalar kutyapsiz? Siz bu grantni o'qish uchun o'zingizni loyiq deb hisoblaysizmi? Xuddi shu narsani ular uchun isbotlab berishingiz kerak.
Endi ozgina bo'rttirish bo'lsa ham, o'zingizga bo'lgan ishonchingizni, umuman o'zingizni yaxshi namoyon eta bilishingiz kerak. Ular shu narsaga juda ham katta ahamiyat berishadi. Koreya ta'lim tizimi ham biz uchun qiziq. Bular haqida qanday ma'lumotlar bera olasiz? Seulda Sumyon ayollar universitetida o'qiyman. Bu yerda faqat xotin-qizlar o'qiydi. Bu universitetimizni ayollardan iborat bo'lishini maqsadi jamiyatda ayollarni ko'proq o'z o'rnini topib ketishi, ayollarni o'z yo'nalishini topib ketishi va davlatni boshqaruv sohalarida ham ayollarni o'rnini ta'minlash kabi maqsadlardan iborat. Shuning uchun ham bir nechta ayollar universiteti faoliyat yuritadi Koreyada. Hozir o'zim siyosatshunoslik va xalqaro munosabatlar yo'nalishida ta'lim olaman. Eng birinchi Koreya ta'limida meni hayron qoldirgan narsa bu Koreya ta'lim tizimida hamma narsa elektron tizimda. Koreys professorlarini talabi bu sizga biror bir kitobni yoki biror bir maqolani uyga vazifa sifatida berishadi va shu maqolani o'qib, hazm qilib, undan keyingina tushungan narsalaringizni yozib kelishni talab qilishadi. Va boshida tushunmaganman va shu esseylarni shu boricha yozib mazmuni nimadan iborat bo'lsa, o'zida yozib olganman. Shunda professorlar meni urishgan. Sen o'zidek yozib olib kelishing shart emas. Sen nimani tushungan bo'lsang, shuni yozib kelishing kerak deb menga tanbeh berishgan. Va shu jihati menga ta'sir qilganki, Koreyada talabalarga xotirasi, ya'ni yodlatish usuli orqali emas, tushunish, fikrlash usuli orqali dars berishar ekan degan xulosaga kelganman. Yosh onasiz, qizingiz bor. Qiyinmasmi? Yosh bola bilan o'qish. Ozgina qiyin, yaqinlaringiz yo'qligi ham shu yerda pand beradi, chunki bolangizni kimga tashlab ketishni bilmaysiz, kimga ishonishni bilmaysiz va albatta bu yerda turmush o'rtoqlarini qo'llab-quvvatlash juda ham muhim va shu Koreyani bitta yaxshi tarafi shu farzandingizni shu yosh bo'lsa ham bog'chaga berib ishlashingiz yoki o'qishingiz mumkin. Biz ham shu grantga kirganimni bilganimizda homilador bo'lganman va til kursi uchun boshqa shaharga jo'natishadi odatda. Ya'ni koreys tilini bir yil davomida yaxshiroq o'rganishim uchun boshqa uzoqroq shaharga yuboradi. Ya'ni madaniyatlarni ko'rsin, har xil shevalarni ko'rsin degan maqsadda. Men ham homilador holatimda boshqa shaharga borishimga to'g'ri kelgan va turmush o'rtog'imning ishlari boshqa shaharda bo'lgani tufayli turmush o'rtog'im men bilan bora olmaganlar va ikkalamiz shunaqa vaziyatda ajralib qolishimizga to'g'ri kelgan. Til kursi davomida farzandimni dunyoga keltirganman va turmush o'rtog'im ishlaridan javob olib, meni yonimda bo'lganlar va ozgina qarashib turganlar va yana ishlariga ketganlar. Va men yana farzandim bilan 1,5 oylikidan boshlab yana o'zim qolganman va shunda bog'chalarni qidirishga tushganmiz. Bu yerda odatda bog'chalar 3-4 oyligidan qabul qilishadi bolani. Baxtimizga shu yashaydigan shahrimda o'zim uyim yaqin atrofida bog'cha gaplashganimizda ular qabul qilishgan. Magistratura uchun Seul shahriga kelganimizda ham hozir aynan bog'chalarning borligi menga juda katta yordam. Bog'chalarda ham bolalarga yaxshi qarashadi odatda. Va farzandingizda bo'layotgan ozgina o'zgarishni ham sizga yetkazib turishadi. Farzandingiz bilan biror mashg'ulot o'tkazishsa, uning ham video rasmlarini siz mobil ilova orqali doimiy ravishda ko'rib turishingiz mumkin. Bundan tashqari, agar shamollab qoladigan bo'lsa, bola dorilarni ham shu mobil ilova orqali tasdiqlab, shu vaqtda, shu mahalda shuncha miqdorda berasiz deb va oxirida imzo ham qo'yishimiz kerak. Bu albatta xavfsizlik maqsadida. Imzo qo'yganimizdan keyingina bog'cha opasi bu berib yuborgan dorimizni ichiradi. Agar biz buni tizimdan ro'yxatdan o'tkazmasak, dorini bera olmaydi. Og'zaki aytib qo'ysangiz ham bera olmaydi. Tizimdan shuni ro'yxatdan o'tkazib qo'yishingiz kerak. Va har kuni nima ovqat yeganini rasmini tashlaydi. Bugun shu ovqatni berdik deb rasmlarni tashlaydi. Ovqatlar ham sifatli va sog'lom sabzavotlardan tashkil topgan bo'ladi. Koreyada bog'chalar qanday? Narxlari qanaqa? Umuman xususiy bog'chalar ko'pmi yoki davlatniki? Davlat bog'chalari koreys fuqarolari uchun tekin, lekin chetelliklar uchun tekin emas hozircha. Xususiy bog'chalar esa ozgina davlat bog'chalaridan
ko'lami jihatidan ozroq kichik va bog'cha ishchilari ham professional bo'lmasligi mumkin. Shu jihat bilan ajralib tursa kerak. Yaqinda 3 yoshdan boshlab bog'chaga tekinga borish mumkin degan qaror chiqdi. Bu chet elliklar uchun ham amal qilyapti. Lekin 3 yoshgacha bo'lgan ota-onalar uchun hali hech qanaqa Seul shahrini o'zida imtiyozlar yo'q. Biz ham qizimizni bog'chasi uchun dollarda $500 to'laymiz har oy. Koreyani boshqa shaharlarida bunaqa bo'lmasligi mumkin. Men bilgan shahar ba'zi shaharlarimda shu 3 yoshgacha bo'lgan bola uchun ham yarmini hokimiyat, yarmini ota-onaning o'zi to'laydi. Ya'ni bu chet elliklar uchun ancha yordam hisoblanadi. Lekin hali bu qaror Seul uchun amal qilmayapti. Faqatgina 3 yoshdan boshlab chet elliklar ham tekinga bog'chaga borishlari mumkin. Lekin koreys fuqarolarini o'zi uchun balki tug'ilish darajasini pastligi sababdir. Bog'chalarda juda ham imtiyozlar yaxshi yaratilgan. Ular shu chaqaloqligidan bersa ham tekinga borishlari mumkin bog'chaga. Koreyaga o'qish yoki yashash istagida bormoqchi bo'lgan insonlarga qanday tavsiyalar berasiz? Umuman u yerda yosh oila bo'lib yashash qanday? Xarajatlar, daromad qanday bo'lishi kerak? Koreyada nafaqat yosh oila bo'lib, balki odam yolg'iz o'zi yashash ham ozgina qiyin kechishi mumkin. Narx-navo balandligi sababli ozgina chet elliklar uchun qiyin tuyulishi mumkin. Lekin shunga qaramasdan Koreyadagi ko'pgina o'zbeklar yaxshi ishlarda ishlashadi. Yoki zavodda ishlaydigan o'zbeklar bor. Ular ishchi vizasi orqali kirib kelishgan va ular oilasiz yolg'iz o'zi yashashadi va O'zbekistonga pul jo'natishadi. Yoki oilasini chaqira oladigan viza statusiga ega bo'lganlar, ular ham xotini ham eri ishlashiga to'g'ri keladi, chunki oilani birgalikda olib ketish uchun bitta kishini oyligi yetmay qolishi mumkin. Chunki ham O'zbekistonga pul jo'natib, ham bu yoqda ro'zg'or tebratish ozgina qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun ham ko'p hollarda er-xotin birgalikda ishlaydigan oilalar juda ham ko'p. Va bizning vaziyatimizda men endi grant asosida o'qiganim uchun men stipendiya olaman va shu stipendiya olganim uchun ham ishlashimga unaqa hojat yo'q. Va turmush o'rtog'imni oladigan oyliklari ham ro'zg'orimizga ham O'zbekistonga jo'natish uchun yetarli, lekin hattoki koreyslarni o'zi ham yashashi qiyin ba'zida, chunki aholi Seulda ayniqsa aholi ko'p va raqobat juda ham baland. Juda ham kuchli iqtisodiy raqobat, ya'ni bilamiz, Koreyada o'z joniga qasd qilish darajasi yuqori, hattoki shu depressiyaga tushgan yoshlar qatlami ko'p va hamma narsaga mana shu iqtisodiy raqobatning yuqoriligi sabab deb ko'rsatishmoqda. Va yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, koreys ayollari tug'ishni xohlashmaydi odatda, ya'ni bu foiz yildan yilga o'sib bormoqda. Shuning uchun ham hozirgi kunda Koreya hukumati tug'ilish sonini oshirish uchun turli xil rejalar, dasturlar ishlab chiqyapti, lekin bu narsa ham baribir tug'ilishni oshishiga olib kelmayapti. Chunki agar ayol kishi tug'ib uyda farzandiga qaraydigan bo'lsa, ishi, o'qishi bo'lsa o'qishi, unumdorligi pasayadi deb hisoblashadi va ko'p holatlarda biror kompaniyada ishlaydigan koreys ayol farzandli bo'lsa, uni ishlash imkoniyati ozroq pasayadi, chunki kompaniyadagilar bo'ldi endi bolasiga hamma e'tiborni qaratadi, ish unumdorligi pasayadi deb o'rniga boshqa vaqti yaxshiroq bo'lgan xodimni ishga olishlari mumkin. Shu jihatlari ham bor. Demoqchi bo'lganim, ozgina Koreyada ishga ega bo'lish, ya'ni shu biror kasbkorga ega bo'lish oilali bo'lishdan ko'ra ozgina muhimroq. Jamiyatda shu narsa shakllangan. Ayniqsa hozir yoshlar orasida bitta yolg'iz bo'lib yashash an'anasi juda ham keng tarqalgan va shuning uchun ham Koreyada bir kishiga moslangan yashash joylari ham juda ham ko'payib ketgan. Yoki do'konlarga kirsangiz, bir kishilik oziq-ovqatlar, faqatgina bir kishiga yetadigan sabzavotlarni uchratishingiz mumkin. Bu albatta shu yoshlar borgan sari yolg'iz yashashni afzal ko'rib borishmoqda degan xulosani chiqaradi, chunki Koreyada oilali bo'lib
yashash va bolali bo'lgandan keyin bolaning xarajati ko'p bo'ladi deb hisoblashadi va bolali koreys oilalar ham iloji boricha shu farzand voyaga yetguniga qadar yaxshi repetitorlarga, yaxshi ta'lim markazlariga berishga harakat qilishadi. Buning hammasi albatta sen eng zo'ri bo'lishing kerak, sen hammani ortda qoldirishing kerak, birinchi bo'lishing kerak degan qandaydir ma'noda ideologiyani farzandiga yoshligidan quyib borishadi. Oylik daromadi qancha bo'lsa, yaxshi yashash mumkin Koreyada. Qilayotgan xarajatiga bog'liq, albatta o'rtacha 2000-3000 dollar atrofida topsa va shu xarajatini O'zbekistonga jo'natmasdan turib, bu yerni o'zida yaxshi yashashi mumkin. Qanaqa xarajatni nimaga sarflashiga qarab. Misol uchun, ko'proq sayohat qilgisi kelgan odamga albatta bundan ham ko'proq kerak bo'lishi mumkin. Yaqin orada, yaqin kelajakda rejalaringiz qanday? O'zbekistonga qaytish niyatingiz bormi? O'qishni bitirganimdan keyin ham shu Koreyani o'zida biror kompaniyada internship qilib qolish yoki shu ishlab tajribamni orttirish niyatim bor va bundan tashqari turmush o'rtog'im ham shu yerda ishlayotganlari uchun O'zbekistonga qachondir qaytib boramiz, lekin aniq vaqtini hali o'zimiz ham bilmaymiz. Tajriba orttirib qaytib borish niyatimiz bor va bu uzoq bilan 5-6 yil vaqtni olib qo'yishi ham mumkin. Xorijda o'qish istagida bo'lgan qizlarga qanday tavsiyalar berardingiz o'zingizni tajribangizdan kelib chiqib? Buning uchun o'zini vaqtini to'g'ri tanlay bilish kerak. Misol uchun, hozir ko'p qizlarni ko'rib kuzatamiz. Bakalavr uchun Koreyaga kelishni xohlaydigan qizlar. Bular 17-18 yoshlarda bo'lishi mumkin. Men bu yoshida Koreyaga kelishni maslahat bermagan bo'lardim. Misol uchun, umuman Koreyaga emas, boshqa chet davlatga. Xuddi shu yoshlarini, chiroyli yoshini ota-onasini bag'rida, qarindoshlarini oldida O'zbekistonda ham universitetlar yaxshi, yomon emas. Shu universitetlarimizda bakalavrni o'qib, hech bo'lmaganda magistratura uchun chet elga harakat qilishgan yaxshiroq deb hisoblayman. Chunki magistratura yoshida inson ancha ulg'aygan bo'ladi, ongli ravishda hamma narsa uchun o'zi uchun o'zi qaror qabul qiladigan yoshda bo'ladi. Hamma narsani tushungan vaqti hech bo'lmaganda shu magistratura albatta bakalavrdan ko'ra 2 yil, 3 yil bo'lishi mumkin. Muddat qisqaroq bo'ladi. Mana shu muddat davomida chet elga chiqishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki chet elda yolg'iz qiz bola boshi bilan ham o'qib, ham bu yoqda agar kontrakt kirgan bo'lsa, kontraktini to'lash uchun ishlash kechalari bilan hatto uxlamasdan ishlab, kontraktini to'lab o'zi uchun xarajatdan orttirib, shunaqa qizlarimiz bor. Bu yerda nima yo'qotiladi? Sog'lik va yoshlik yo'qotilishi mumkin. Shu sog'lik jihatidan ham bu yoshini O'zbekistonda o'tkazib, shu ulg'aygan ongli yoshida kelishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Va agar grant dasturi orqali kelayotgan bo'lsa, unda albatta kelishlari mumkin, chunki chet elda tekinga o'qib, tajriba orttirish juda ham yaxshi imkoniyat. Lekin kontrakt asosida o'qishga kirib kelmoqchi bo'lgan qizlarga bu narsani o'ylab ko'rishlarini maslahat berardim. Rahmat Shahodat, ajoyib bugun o'sha Koreya haqida tasavvurlarimizni ancha boyitdik. Qiziqarli ma'lumotlaringiz uchun ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat, omad sizga ham.